Damas 3 mashina. Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Damas 3 mashina so'rab turgan mijozlarimiz uchun, xudo xohlasa, biz Damas 3 mashina tayyor qilganmiz. Bu mashinada ma'lumotni aytib o'tadigan bo'lsam, yon tomonlari, pol qismlari bir слой шумоизоляция qilingan va salon перетяжка qilingan. Сиденье чехол qilinmadi. Стойка va pol qismlari, обшивка lari полностью qoplandi. Bir qator ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin. Yine чехол chilar, kasbdoshlar, sizlar yana bir ideya bemalol ishlatib ko'chiraverasizlar. Xo'sh. Ko'rishingiz mumkin. Avtochexol yozuvlarni yozib berganmiz. Полностью usti tegi qoplangan. Keyin pol qismlarini linoleum ishlab berganmiz. Damas deb yozib ham berganmiz. Hamma joyi полный o'ragan. Mana orqa tomonlarini ham ko'rsatib o'taman. Tep-tekis bo'lib chiqdi. Shu boshda aytib o'tganimizdek, Damas 2 mashinani ham gubka bilan namlab yuvsangizlar bo'ladi, suv o'tmaydi deb aytib o'tib edim. Xudo xohlasa, Damas 3 mashinani ham gubka bilan namlab yuvaverasizlar, suv o'tmaydi. Xo'sh, стойка lari qoplandi, pol qismlari ishlandi. Потолок ka deyilmadi. Faqatgina shunday обшивка lari, asosiy mana стойка si, keyin pollari ishlandi. Сиденье lari egasi aytdi, hali bu o'zi toza bersin, to'g'ri прям tiktirib beraman dedilar. Shuning uchun biza demaganmiz. Keyin hozir man sizlarga mana orqa tomondan uchinchi qatordan ko'rsatib o'taman. Bu Damazni birinchi pozitsiyasi ekan, kolonkalari bo'lmaydi ekan. Biza дополнительный kolonka qo'yib berganmiz. Xudo xohlasa, chiqarishlar ham чётко bo'lib chiqaradi inshaalloh. Plyonkalar ham zo'r bo'lib chiqdi. Orqa kapotlarni ham qoplangan. Hozir ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Buna qaranglar. Полный qoplandi yine. Xullas, endi Damas 3 mashina oldim, nechik ishlar qilsam ekan deb o'ylanib o'tirmaysizlar, Do'rafgacha o'za kelasizlar. Sifatli ishni qabul qilib olasizlar, xudo xohlasa. Mana стойка lar полный qoplangan. Endi egasi 100% yuk yuklayveradi endi bunga. Bemalol. Ha, bunga ya bir narsani aytish yodimda yo'q. Тонировка larni bosib berganmiz. Yon tomonlari, orqa tomonlari hozir uni ham ko'rsatib o'taman. Xo'sh, orqa, keyin o'rta yon aynalari. O'rta yon ayna, orqa yon aynalari. Keyin LD лобовой, LD yon aynalarni солнцезащитный plyonka bosib berganmiz. Keyin standart тонировка ni bosib berganmiz. Xullas, shunday ishlar qilingan. Ichki tarafdan dup-dumuq bo'ladi, bunga qaranglar. Yana. Endi tashqi tomondan qop-qora bo'ladi. Xullas, yana shunday narsa. Шумоизоляция bir слой bo'lgan. Damas 2larning qapisini o'xshab bu qapilar ham qattiq emas ekan. Nisbatan yumshoq. Xullas, sayna qattiq yashash kerak shunday, bunga qaranglar. Lekin регулировка lik emas. Aytchaqim, masalan, ochib bekdan vaqtimda ikki tomonni зазор i har xil bo'lib kelar edi Damas 2da. Bu mashinada bu daraja ko'p зазор chiqmaydi ekan. Xullas, ina standart gap turibdi. Endi buni yana 1-2 yildan keyin ne gap bo'lishini bilmayman. Lekin hozirgi vaqtda зазор lari hamma joyi standart. U регулировка qilish shart emas. Xo'sh. Tomondan bir xato ko'rsatib o'tamiz. Чётко bo'lib tikanlar ham bir tekis bo'lib keyin. Shu gapni qisqasi, bu mashinani uy sharoitida pol qismlarini ham, стойка larini ham yuvaverasizlar. Полный кожаный bo'lgan. Yana. Tikanlarni ahamiyat beringlar. Чётко bo'lib chiqqan. Videomiz yoqqan bo'lsa, tushunarli bo'lsa, like bosishni unutmanglar. Endi men like bosinglar, подписка bosinglar deb o'tirmayman. Ishimizni sifatini ko'ringlar. Shu like bosishga arziymi? Like bosinglar. Obuna bo'lishga arziymi? Obuna bo'linglar. Bu narsani men sizlarni o'zlaringizga qo'yib beraman. Narx-navolarga keladigan bo'lsak, video tagida nomer qo'yib qo'yaman, bemalol o'tib murojaat qilishlaringiz mumkin. Avtochexol bepul servis kafolatlarimiz bor.